77-qism. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tasalli berilishi va sobit qadam qilinishlari. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam muborak hayotlari haqidagi ma'lumotlarni o'qir ekanmiz, u zotning dushmanlari turli xil aziyatlar berishgani, makr hiyla ishlatganlari, isyon qilganlari, Alloh bergan fazilni ko'rolmay hasaddan ichlari olov bo'lib yonganini ko'ramiz. Mehribon Habibimiz qavmlari tomonidan qilinayotgan bunday ishlardan siqilardilar. Da'vatni qabul qilmayotganidan g'am anduhga botardilar. Ikki dunyo saodatiga eltuvchi eng nurafshon yo'lni chetlab o'tayotganlar sababli qayg'uga botardilar. Lekin Alloh taolo u zotning qalblariga kuchli iymon nurini joyladi. Himmatlarini baland qildi, kerakli ko'rsatmalar berib, o'z himoyasiga oldi. Shuning natijasida Rasululloh alayhissalom zimmalariga yuklatilgan vazifani mukammal ado etdilar. Hech qanday taraddudsiz Allohning amrlarini odamlarga yetkazdilar. U zot alayhissalomga turli yo'llar bilan tasalli berib turildi. Bu bilan dushmanlar yetkazayotgan aziyatlardan g'amgin qalblarga yupanch berildi. Ba'zida dushmanlar aytayotgan gaplar avvalgi payg'ambarlarga ham aytilgani zikr qilingan. Alloh taolo shunday degan: Ey Muhammad alayhissalom, sizga ham kofirlar tomonidan faqat sizdan avvalgi payg'ambarlarga aytilgan so'zlargina aytiladi. Ya'ni, agar mushriklar sizga ozor yetkazayotgan bo'lsalar, siz bunga sabr qiling. Chunki avvalgi payg'ambarlarga ham kofirlar tomonidan xuddi shunga o'xshagan aziyatlar yetgan edi. Shak shubhasiz, Parvardigoringiz ham mag'firat sohibidir, ham alamli azob sohibidir. Fussilat surasi 43-oyat. Ba'zi vaqtlarda payg'ambar alayhissalomga Allohga ko'p ibodat qilishga undash bilan tasalli berilgan. Chunki bu ibodat qalbdagi g'am tashvishlarni aritadi. Alloh taolo shunday deydi: Shak shubhasiz, biz ular sizni masxara qilib aytayotgan so'zlardan dilingiz siqilishini bilamiz. Bas, siz Parvardigoringizga hamd aytish bilan u zotni sheriklardan pok deb yod eting va sajda qiluvchilardan bo'ling. Shuningdek, to sizga aniq narsa, ya'ni o'lim soati kelguncha Parvardigoringizga ibodat qiling. Hijr surasi 97-99-oyatlar. Ya'ni ey Muhammad, agar mushriklar aytayotgan xunuk so'zlardan qalbingiz siqilsa, bas, bizga tasbih, hamd va sano ayting va ko'p ibodat qiling. Shunda Allohning izni bilan g'am anduh va tashvishlardan forig' bo'lasiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tasalli berilgan ba'zi oyatlarda dushmanlar ayanchli oqibatga yo'liqishi, Rasululloh alayhissalom va mu'minlar mavridi kelib g'alabaga erishib, oxiratda najot topishlari bashorat beriladi. Yana ayrim oyatlarda u zot sabr qilishga buyurilganlar. Bas, ey Muhammad alayhissalom, sabr toqat qiling. Shubhasiz, Allohning va'dasi haqdir. Oxiratga ishonmaydigan kimsalar sizni hargiz betoqat qilmasinlar. Rum surasi 60-oyat. Bas, ey Muhammad alayhissalom, siz ham o'tgan payg'ambarlar orasidagi ulul azm, matonat egalari sabr qilganlaridek, mushriklar ozorlariga sabr qiling. Ahqof surasi 35-oyat. Va ular mushriklar aytayotgan so'zlariga sabr qiling hamda ularni chiroyli tark eting. Muzammil surasi 10-oyat. Mana bu oyatda Muhammad sallallohu alayhi va sallamga tasalli beruvchi ummiy ko'rsatmalar kelgan. Alloh taolo shunday degan: Ey Muhammad alayhissalom, albatta biz ularning gaplari sizni mahzun qilishini bilamiz. Zotan ular sizni yolg'onchi qilmaydilar, balki bu zolimlar Allohning oyatlarini inkor qiladilar. Ma'lumki, sizdan avvalgi payg'ambarlar ham yolg'onchi qilinganlar. So'ng to ularga bizning yordamimiz kelgunicha yolg'onchi qilinganlariga va chekkan aziyatlariga sabr qilganlar. Allohning so'zlarini o'zgartira oluvchi biron kimsa yo'qdir. Axir sizga o'tgan payg'ambarlarning xabarlaridan ham kelgan-ku. Agar sizga ularning iymondan yuz o'girishlari og'ir botib, sabr qila olmasangiz, u holda siz yerga kirib ketadigan biron teshik yoki osmonga chiqib ketadigan biron narvon istab topib, ularga oyat, mo'jiza keltirishga qodir bo'lsangiz, shunday qilavering. Agar Alloh xohlaganida
albatta ularni hidoyat ustida jamlagan bo'lar edi-ku. Bas, hargiz johillardan bo'lmang. Albatta eshita oladigan zotlargina sizning da'vatingizni qabul qiladilar. O'liklarni, kofirlarni esa qiyomat kuni Alloh tiriltiradi. So'ngra o'ziga qaytariladilar. An'om surasi 33-36 oyatlar. Alloh taolo yuqoridagi oyatda payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga tasalli berib, "Ey Muhammad, qavmingiz sizni yolg'onchiga chiqargani uchun g'amga botganingizni bilamiz. Ular ayni paytda sizni yolg'onda ayblayotganlari yo'q, lekin haqni inkor qilmoqdalar, dillari bilan unga qarshilik qilishmoqda" deb tasalli bermoqda. Bu haqiqatni mushriklarning o'zlari ham tan olishgan. Rivoyat qilinishicha, Abu Jahl Nabiy sollallohu alayhi va sallamga qarab, "Ey Muhammad, biz seni yolg'onchisan demaymiz, balki sen olib kelgan narsalarni inkor etamiz" degan. Abu Yazid Madaniydan rivoyat qilinishicha, Nabiy sollallohu alayhi va sallam yo'lda Abu Jahl bilan uchrashib qoldilar va u bilan ko'rishdilar. Shunda bir kishi unga, "Dindan qaytgan mana shu odam bilan ko'rishyapsanmi?" dedi. Abu Jahl bo'lsa, "Allohga qasamki, men uning payg'ambar ekanini aniq bilaman. Lekin biz Bani Abdumannofga qachon tobe bo'lganmiz" dedi. Abu Yazid keyin, "Zotan ular sizni yolg'onchi qilmaydilar, balki bu zolimlar Allohning oyatlarini inkor qiladilar" oyatini tilovat qildi. Payg'ambarimiz alayhissalom qavmlarining musulmon bo'lishiga o'ta haris edilar. Mushriklar yuz o'girib ketganlarini ko'rsalar mahzun bo'lardilar. Bu ma'noda juda ko'p oyatlar kelgan. Jumladan Alloh taolo shunday degan: "Ey Muhammad alayhissalom, agar ular ushbu so'zga, Qur'onga iymon keltirmasalar, ehtimol siz ularning ortidan afsus nadomat bilan o'zingizni halok qilarsiz." Kahf surasi 6-oyat. Bas, ey Muhammad alayhissalom, joningiz ularning iymon keltirmaganlari ustida hasrat nadomatlar chekib ketmasin. Albatta Alloh ularning qilayotgan hunarlarini biluvchidir. Fotir surasi 8-oyat. Bas, ey Muhammad alayhissalom, sizni ularning so'zlari g'amgin qilmasin. Zotan biz ularning yashiradigan narsalarini ham, oshkor qiladigan narsalarini ham bilamiz. Yosin surasi 76-oyat. Shundan keyin o'tgan payg'ambarlar ham qavmi tomonidan yolg'onchi qilingani aytilib, Nabiy sollallohu alayhi va sallamga tasalli beriladi. Ma'lumki, sizdan avvalgi payg'ambarlar ham yolg'onchi qilinganlar. So'ng to ularga bizning yordamimiz kelgunicha yolg'onchi qilinganlarga va chekkan aziyatlariga sabr qilganlar. Ya'ni, ey Muhammad, sizdan oldingi nabiylar ham qavmi tarafidan inkor etilgan, turli ozorlarga uchragandi. Siz eshitayotgan va tortayotgan aziyatlar birinchisi emas. Bunday sinovlar boshqa payg'ambarlarning ham boshiga tushgan. Mazkur anbiyolar qavmining kufri va johilligiga sabr qilishdi. Natijada Alloh ularga nusrat berdi. Siz payg'ambarlarning imomi va yakunlovchisiz. Bas, siz ham g'alabaga erishish uchun sabr qiling. Allohning so'zlarini o'zgartira oluvchi biron kimsa yo'qdir. Allohning sunnatini, taqdirini, qonunini o'zgartiruvchi yo'q. Hech bir makon va zamonda u zotning solih bandalariga nusrat berish haqidagi so'zi o'zgarmaydi. Muhaqqiq ulamolarga ko'ra, Allohning so'zlaridan murod u zotning shariati, sifatlari, hukmlari, borliqdagi joriy qilgan qonunlaridir. Bunga birinchi navbatda anbiyolar va solih kishilarga va'da qilingan ko'mak va g'alaba kiradi. Axir sizga o'tgan payg'ambarlarning xabarlaridan ham kelgan-ku. Ya'ni sizga avvalgi anbiyolar xabari keldi. Alloh Qur'onda buni bayon qildi. Ular aziyatlarga mardonavor sabr qilishdi va Allohning mukofotiga sazovor bo'lishdi. G'animlar ustidan zafar quchishdi. Shundan keyin anavi inkor etuvchilarning iymoni Allohning irodasiga bog'liq ekani ta'kidlanadi. Agar sizga ularning iymondan yuz o'girishlari og'ir botib, sabr qila olmasangiz, u holda siz yerga kirib ketadigan biron teshik yoki osmonga chiqib ketadigan biron narvon istab topib, ularga oyat mo'jiza keltirishga qodir bo'lsangiz, shunday qilavering. Ya'ni ey Muhammad, qavmingiz iymondan yuz o'girgani sizga og'ir botayotgan bo'lsa, ular talab qilayotgan oyatlarning keltirilishi iymonlarga sabab bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz,
u holda yer qa'riga eltuvchi yo'lni yoki osmonga chiqaruvchi narvonni talab qilishga qodir bo'lsangiz, shunday qiling. Zero buning foydasi yo'q, chunki anavi mushriklarni rostgo'yligingizni tasdiqlovchi hujjat dalillar qoniqtirmaydi. Ular da'vatingizdan yuz o'girib ketadilar. Agar Alloh xohlaganida albatta ularni hidoyat ustida jamlagan bo'lar edi-ku. Bas, hargiz johillardan bo'lmang. Ya'ni agar Alloh ularni siz olib kelgan hidoyatga jamlashni xohlaganida shunday bo'lardi. Mushriklarni iymonga yo'llar, ular ham iymon keltirishardi. Biroq Alloh bunday bo'lishini istamaydi. Sababi ular o'tkinchi dunyo hayotini afzal ko'rishdi. Shunday ekan, Alloh maxluqlarida joriy qilgan hikmatdan, u zotning ilmi taqozo etgan ishlardan johil bo'lib qolmang. Ana endi iymon ahli kim ekan, kimlar payg'ambarlarga ijobat etishi bayoni keladi. Albatta eshita oladigan zotlargina sizning da'vatingizni qabul qiladilar. Ya'ni, ey muhtaram payg'ambar, sizning da'vatingizga tadabbur bilan eshitadigan zotlar ijobat qiladilar. Ammo mana bu kimsalar qalbini Alloh muhrlab qo'ygan. Bas, ular eshitgan narsalarni tushunmaydilar. O'liklarni esa qiyomat kuni Alloh tiriltiradi. So'ngra o'ziga qaytariladilar. Bu yerdagi o'liklardan murod qalbi o'lik kofirlardir. Alloh taolo ularni tanasi o'lik odamlarga o'xshatmoqda. Bu ularning sha'nini oyoq osti qilish va istehzo ma'nosidadir. Ya'ni da'vatni tafakkur bilan eshitmaydigan mushriklarni Alloh qiyomat kuni qabrlardan turg'izadi va juda og'ir hisob qiladi. Sababi ular dunyoda botil so'zlarni aytgan va yomon ishlarni qilishgandi. Quyidagi oyatlarda ham payg'ambar alayhissalomga tasalli berilib, to'g'ri yo'lda mustahkam bo'lishga chaqiriladi. Ey Muhammad alayhissalom, biz sizga payg'ambarlarning xabarlaridan dilingizni mustahkam qiladigan barcha qissalarni so'ylab beramiz va bu qissalarda sizga haqiqat hamda barcha mu'minlar uchun pand, nasihat va eslatmalar keldi. Iymon keltirmaydigan kimsalarga ayting, o'zlaringiz bilgan amallaringizni qilavering. Biz ham o'z amalimizni qiluvchimiz hamda kutuvchilarmiz. Osmonlar va yerning sirlari yolg'iz Allohnikidir va barcha ishlar uning o'ziga qaytariladi. Bas, unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Parvardigoringiz sizlar qilayotgan amallaringizdan g'ofil emas. Hud surasi 120-123 oyatlar. Ya'ni, ey Muhammad alayhissalom, biz sizga avvalda o'tgan hurmatli payg'ambarlar qissasini so'zlab beramiz. Bundan maqsad qalbingizni mustahkamlash, ishonchingizni kuchaytirish, sizga tasalli berish, odamlarni haq yo'lga da'vat qilish chog'ida yetgan aziyatlarga sabr qilishga chaqirishdir. Bu qissalarda sizga haqiqat hamda barcha mu'minlar uchun pand, nasihat va eslatmalar keldi. Ya'ni, bu va boshqa suralarda voqelikka muvofiq keluvchi haqiqat, hikmatli nasihatlar, kerakli eslatmalar bordir. Mu'minlar bundan o'zlariga manfaat oladilar. Biroq Qur'on suralari qalbida kasallik bor kimsalarning nopokliklariga nopoklikni ziyoda qiladi va ular kofir hollarida o'lib ketadilar. Shundan keyin Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dushmanlar tahdidiga parvo qilmasdan haq yo'lda bardavom bo'lishga undaydi. Iymon keltirmaydigan kimsalarga ayting, o'zlaringiz bilgan amallaringizni qilavering. Biz ham o'z amalimizni qiluvchimiz hamda kutuvchilarmiz. Ya'ni, ey muhtaram payg'ambar, da'vat yo'lingizga tikonlar tashlayotgan anavi mushriklarga menga nisbatan qo'lingizdan kelgan makr hiylani ishlatavering. Qanday bo'lmasin, men va ashoblarim Alloh bizni hidoyat qilgan haq yo'ldan og'ishmay, yo'limizda davom etamiz. Sizning do'q-po'pisangizga e'tibor bermaymiz. Sizlar Alloh boshingizga tushiradigan azobni kutib turaveringlar. Biz ham siz bilan uni kutamiz deb ayting. Hud surasi quyidagi oyat bilan nihoyalanadi. Osmonlar va yerning sirlari yolg'iz Allohnikidir va barcha ishlar uning o'ziga qaytariladi. Bas, unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Allohning o'zi osmonlar va yerdagi g'ayb narsalarni biladi. Barcha ishlar, tiriltirish va o'ldirish, hidoyatga boshlash va zalolatga yo'llash, sihat va kasallik, nusrat va mag'lubiyatga uchratish yolg'iz Allohga tegishlidir. Ya'ni, bu ishlarni Alloh qiladi. Shunday ekan, Allohga ixlos bilan ibodat qil, u zotga tavakkul qil.
Parvardigoringiz sizlar qilayotgan amallaringizdan g'ofil emas. Alloh bandalar qilayotgan har bitta amalni ko'rib turadi. U zotdan biron narsa maxfiy qolmaydi. Shunday ekan, Alloh yomonlik sodir etganlarga munosib jazo beradi. Go'zal amallar qilganlarni mukofotlaydi.